Aziz bolajonlar, biz hozir sizlar bilan o'yin tashkil qilamiz. O'yinimizning qoidasi siz savollarga javob berasiz va o'z guruhingizning sha'nini himoya qilasiz. Qani hamma tayyormi? Ha. Unda boshladik. Quyosh. Ot. To'qqiz. Son. Boryapman. Fil. Mamlakat. Ot. Go'zal. Sifat. 15. Son. Gapiryapti. Fil. Gulzor. Ot. Mana aziz bolajonlar, o'rgimchak to'rimiz ham hosil bo'ldi. Ko'rdingizmi aziz bolajonlar? O'yinimiz oxirida siz o'z bilimlaringiz bilan birgalashib o'rgimchak to'rini hosil qila oldingiz. Demak, sizlar darsda faolsiz. Demak, aziz bolajonlar, kuch nima deykan? Birlikda. Juda ham yaxshi.